Assalomu alaykum. Keyingi 10 kunlikda Allohning mashiati ila Toshkent viloyatida kutilayotgan ob-havo ma'lumotlari bilan tanishing. 10-noyabrdan 20-noyabrga qadar havo kuzga mos, biroz salqin, biroz bulutli, lekin yog'ingarchiliksiz bo'ladi. 10-noyabr kunduzi 15 kechasi 6, 11-noyabr kunduzi 17 kechasi 5, 12-noyabr kunduzi 18 kechasi 5 daraja iliq bo'lishi kutilmoqda. 13-noyabr kunduzi 19 daraja kechasi 5 daraja iliq, asosan quyoshli bo'ladi. 14-noyabrdan 17-noyabrga qadar kunduzlari 17, kechalari 5-6 daraja iliq bo'lib, asosan havo ochiq bo'ladi. 18-noyabrdan 22-noyabrga qadar havo harorati biroz pasayib, kunduzlari 14-16, kechalari 5-6 daraja iliq bo'lib, havo qisman bulutli bo'lishi kutilmoqda. Havoda chang miqdori ko'payib, bosim biroz oshishi kutilmoqda. Sizga qaysi hudud ob-havo ma'lumoti qiziqroq ekanligi haqida izohlarda yozib qoldiring. Har qanday ob-havoda ham sizni yaxshi kayfiyat tark etmasin. Salomat bo'ling azizlarim.